Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizga yana 5 dona Hisori qo'chqorlar keldi. Qo'chqorlarimizni yosh oyligi 12-13 oylik. Kilolari ham 70 kilo plus kelaveradi. Bo'ylari ham 80-85 atrofida. Qo'chqorlarimiz 4 oy, 5 oydan beri yemda turibdi, akalar. Yaxshi qo'chqor boqaman, uzunidan boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, narxlari beshalasi bir joyda bo'lsa, 5 million 650 ming so'mdan qilib beramiz. Telefon qilsalaring, yana ozgina kelishtirib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Bemalol telefon qilaverasizlar, akalar. Mana, xudo xohlasa, qo'chqorlar o'ta sifati chiroyli, yaxshi qo'chqorlar.